yumuşoq ko'ngilligi nima Tabiiy xulq, ya'ni kasb qilib olingani bunda? bor, o'zi tabiatida loyi deydi, insonda loyidan kelib chiqilib o'sha shunaqa yaratilgan. Qaysidir joylarda bu ham kamchilikka o'tib ketadimi? Mana shu O'tadi, yumshoq. o'zingizni haqqingizni talab qilmayotgan paytingizda. Masalan, navbatda turibsiz, bir beadab yokida bilimsiz odam, farqi yo'q, beadabmi, bilimsizmi, yoshi kattami, yoshi kichikmi, sizdan o'tib ketyaptimi, haqqingizni qirqib, masalan, kassada turibsiz. Siz shuni ayta olishingiz kerak. Ve inson "Men senden oldin keldim-ku" deb qo'rqmaslik kerak. Men ziddiyatli vaziyatga kirib qolaman. Yo'q, siz jamiyatda adolat o'rnatilish tarafdorisiz. Siz jamiyatda madaniyatni shakllantirish elementisiz. Ya'ni siz shu ishni qilmang-da, mana shu ablahlik jamiyatda madaniyat tarziga ko'tariladi. Tushunyapsizmi? Inson o'zini haq huquqlarini talab qila olmaslik natijasida bugungi kunda hech qaysi qonunlar deyarli ishlamayapti mana. Talab qilib Manda olishingiz kerak. ko'pincha Kalta yesangiz ham mayli, muammo yo'q. Lekin siz talab qilishingiz kerak. Ana odam sizni ursa ham mayli. Masala bu emas. Masala sizni jim turishligingiz. O'zi masala urushgacha yetib bormaydi agar siz ratsional hal qilsangiz. Ya'ni siz shoshib turgan joyingiz bormidi? Agar shosh haqiqatdan ham shoshib turgan joyingiz bo'lsa, men sizni o'tishingizga ruxsat beraman. Yani ruxsat siz berasiz. Huquq sizda. Bu yerda sudya siz hozir. Agar shoshmayotgan bo'lsangiz, men sizdan oldin to'lashim kerak edi. Masalani ratsional yo'l bilan tushuntirish mumkin.